Salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan biz albatta Dream League o'yinida mana bu agentlarni ko'rib chiqamiz. Do'stlar, bu do'stlar, Oyarzabal tillaga chiqibdi, do'stlar. Oyarzabal, Pedri kelibdi. Pedrini ham olishimiz kerak. Qaranglar. Buni hamma kutgan edi. Ko'ramiz, Husanov bormikan? Ha, bu ham 82 agentlar ekan. Ha, shunday bonuslar pulga sotib olinadi. U do'stlar. Hali ko'p do'stlar. Vau, buncha Eze, Arsenalni yondirayotgan Eze kelibdi. Nico Williams akaning ukasinisi. O, Cunha, braziliyalik, Manchester Unitedda o'ynaydigan. O'q tezliklari yaxshi. Nico Williams 90 tezlik. Barkala. Zo'r passajir. U Felix. Joao Felix. Al Nassrda portugaliyalik. Di Paul. Buni men unchalik tanimayman. Woltemade. Yaxshi o'yinchi bu ham menimcha. Malen. Onana. Wow, Manuel Akanji ketdi. Eng zo'r futbolchilardan biri. McKenna. Bu ham Juventusda o'ynaydi. Oh, biz mashinaga yetkazib qo'ydik. Jonathan David. O'zbekiston shunday yetkazib qo'ydi. Mayli. Hidalgo. Laymur. O'ng qanot himoyachi Robert Alexander Siolog. Bo'yi 195, tezliklari ham yaxshi, strategiya bor. Stanisic. Yaxshi, Rayas yaxshi. O Darwin Nunes. Rice yo'q. Darwin Nunes. Buni tanimadim. Stick ham kelibdi. Buni shootingi qancha? Shooting 91. Bono. Bu kim? Ronven Williams. Gvartimona. Umar Marmosh. Bu ham yaxshi futbolchi. Ait Nouri. Yaxshi. U Inyaki Williams akasi ham kelibdi-da. Do'stlar, Abduqodir Husanov. Husanov. Do'stlar, Husanov kelibdi. Abduqodir Husanov, biz mana shuni qanchalik kutdik, qancha? Tezligi 92. Vau. Strategiya 81, do'stlar. What the? Oh, Husanovni men albatta mana shuni olaman. Li dedim. Hozir qaysi komandada o'ynashini aytaman. Kubo. Arda Güler ham kelibdi. Bu ham zo'r futbolchilardan. Nidikani taniyman. Ervinni taniyman. Muhammerovich tanimayman. Vissa tanimayman. Isidor tanimayman. Wood. Do'stlar, nima, Saudiya Arabistoni qo'shildimikin a? Abdulhamid. O'q tezliklari yaxshi. Alderi Emo Elanga, do'stlar. Mana bu eng zo'r futbolchilardan biri Elanga. Lekin pas. Ular ko'rdinglar.